بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق، إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر ب4 كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله، وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه الإمام البخاري ومسلم. O'tgan darsda shu hadisni o'tgan edik. Abu Abdurrahman Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu ta'ala anhudan kelgan hadisda u kishi aytadilarki, bizga barcha so'zlari haqq rost bo'lgan, sodiq xabar kelishiga musharraf bo'lgan va barcha so'zlari tasdiqlangan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadis aytdilar: sizlarning har biringizni yaratilishi onasining qornida 40 kun nutfa, bir tomchi suv holatida bo'ladi, jamlanadi. Keyin ya'ni alaqa holatida, alaqa bu laxta qon bo'ladi yoki quyuq qon holatida 40 kun jamlanadi. Bundan keyin 40 kun mudg'a, chaynaladigan go'sht, ya'ni bu yerda mudg'a deganda bir parcha go'sht deyiladi, shunday holatda 40 kun bo'ladi. Keyin unga farishta yuboriladi. Farishta kelib unga ruhni puflaydi va hamda uning taqdiriga bog'liq bo'lgan 4 kalimaga buyuriladi: rizqini yozishga, ajalini va amalini, baxtlimi yoki baxtsizmi, buni yozishga buyuriladi. Undan o'zga haq ma'bud bo'lmagan Allohga qasam, sizlarni bittalaringiz jannat amalini qilib, o'zi bilan jannatning orasida bir gaz qolganida u kitobda yozilgan narsaning vaqti keladida do'zaxiylarning amalini qilib do'zaxga kirib ketadi va bittalaringiz do'zaxiylarning amalini qilib yuradida o'zi bilan do'zaxning orasida bir gaz qolganida kitobdagi narsaning vaqti keladida jannatiylarning amalini qilib jannatga kirib ketadi. Buni Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilganlar. Bu hadisdan o'tgan darsda ayrim foydalarni olgan edik. Ulamolar mana shu hadisdan juda ham ko'p foydalarni olishgan. Ularning ayrimlarini zikr qilib o'tgan edik. Yana takrorlaymiz: Alloh subhanahu va taolo bizlarga va barcha ahli ilmlarga, ya'ni shu dinda faqih qilishini va hamda dinini tushunishni o'zi Alloh subhanahu va taolo minnat qilib bersin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytganlar: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Kimga Alloh taolo yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi, unga dinini tushuntiradi. Bu hadisdan olinadigan birinchi foyda: hamisha Alloh subhanahu va taolodan sabot so'rab, hamisha ustuvorlikni so'rab, dinda mustahkamlikni so'rab Alloh taologa yolvorib duo qilishga targ'ib bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam doimo to robbilariga yo'liqqunga qadar robbilaridan dinda sobit qadam qilishini so'rab duo qilar edilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan kelgan rivoyatda
aytadilarki, kana nabiy sallallohu alayhi vasallam yukthiru an yaqula ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ko'p mana shu duoni o'qir edilar: ey qalblarni burib qo'yuvchi, qalblarni ag'darib qo'yuvchi zot, mening qalbimni diningda mustahkam qilgin, diningda sobit qilgin, deb doimo duo qilar ekanlar. Ikkinchi foyda, inson bu dunyodan yomon xotima topib ketishligidan Alloh taologa panoh so'rash kerak, Alloh taologa sig'inish kerak. Mana shunga targ'ibot bor. Hamisha yomon xotimadan Alloh taologa yalvorib sig'inib, Alloh taolo chiroyli go'zal xotima berishini so'rashimiz kerak. Shuning uchun bu ummatning salaflari hamisha yomon xotima bilan bu dunyodan ketishdan qattiq qo'rqishar edi. Malik ibn Dinordan kelgan rivoyatda u kishi kechasi bilan soqolini ushlab aytarkanki, ey Robbim, sen jannatiylarni ham bilding, do'zaxiylarni ham bilding, bu Malikning diyori qayerda ekan, deb yig'lab chiqar ekan. Sahobalarning ayrimlari o'limidan ilgari shunday yig'laganda so'rashgan ekan. Ular javob berib aytgan ekanki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan shunday deb turganlarini eshitganman. Alloh taolo maxluqlarni ikki qabzada ushlab aytdiki, bular jannatga, mana bular do'zaxga, deb aytgan. Bu ikkita qabzani qaysi birida ekanligimni bilmadim, degan ekan. Hafiz Ibn Rajab rahimahulloh aytadilarki, yomon xotima bilan na'udubillah bu dunyodan ketishga sabab bandaning ichidagi yomonlik yashirib yurgan amallari sababli bo'ladi. Yashirib yurgan amalidan odamlar xabar topmaydilar. Yoki bironta bir amal tomondan bo'ladi, yoki bir so'z tomondan bo'ladiki, yomon qilig'ini odamlarga ko'rsatmasdan yuradi. Bu yashirin xislati yoki sifati o'limidan ilgari yomon xotima bilan ketishlikka sabab bo'lib qoladi. Shuning uchun banda hamisha qilayotgan amalidan aldanmasligi vojib va hamda o'zini yaxshi bo'lib, salohiyatli bo'lib yurgandan aldanmasligi kerak, jihodi bilan aldanmasligi kerak. Balki hamisha inson doimo qo'rquv bilan umidning orasida bo'lib, Alloh taolodan umid qilib va qo'rqib turish kerak bo'ladi. Uchinchi foyda, amallarning barchasi jannatga yoki do'zaxga kirishga sabab ekan. Embrionni onasining qornida bo'lish etaplari bu hadisda zikr qilingan. Keyingi foydada, embrion onasining qornida 120 kun 3 etapda, 3 bosqichda, bir etapdan ikkinchi etapga, bir darajadan ikkinchi darajaga, uchinchi darajaga o'tib aylanib turadi. Shunda avvalgi 40 kunda nutfa holatida, bir tomchi suv holatida, ikkinchi 40 kunlikda esa bulaqda qon holatida bo'ladi, uchinchi 40 kunlikda esa bu mudg'a holatida tishlaydigan bir tishlam go'sht, bir parcha go'shtdek bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raybin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghah." Ey insonlar, agar sizlar tirilishdan shubhada bo'lsangiz, shakda bo'lsangiz, biz sizlarni, ya'ni sizlarni otangiz Odam alayhissalomni tuproqdan yaratganmiz. So'ngra nutfadan bir tomchi suvdan, so'ngra alaqa, laxta qondan, quyuq qondan, undan keyin yana bir parcha go'shtdan sizlarni yaratganmiz, deydi. 4-chi foyda, jonni puflash vaqti 4 oy o'tganidan keyin bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida kelgan: "Tumma yursalu ilayhi al-malak", keyin unga farishta yuboriladi. Imom Navoiy aytadilarki, bu gaplarning zohiri shuni bildiradiki, farishtani yuborish 120 kundan keyin bo'lar ekan. Shunga ulamolar jonni puflash faqatgina 4 oydan keyin bo'lishiga ittifoq qilganlar. Agar jon puflangandan keyin, ya'ni 4 oydan keyin bola tushadigan bo'lsa,
unda yuviladi. Hukmi shu. Va kafanga solinadi va unga janoza namozi o'qiladi va musulmonlar qabriga qo'yiladi. Ikkinchi nimasi, ya'ni bola 4 oydan o'tganidan keyin uni tushirish harom bo'ladi. 5-chi foyda, farishtalarning ichida bolani jonini pudashga qo'yilgan farishtalar bor. Farishtalar juda ham ko'p, har birlarini o'zlariga xos amallari bor. Jibril alayhissalomga vahiyni yetkazish topshirilgan, Isrofil alayhissalomga surni puflash topshirilgan va Mikoil alayhissalomga yomg'ir topshirilgan va Malikka jannatning xazinachisi u kishi va shuningdek farishtalarning har birlarini o'zlarini amallari bor. Bu yerdan ayrim farishtalar borki, qayerda zikr bo'lsa, shu zikr bo'layotgan joylarga borib, shularni qidirib yuradigan sayyoh farishtalar ham bor. Ayrim yana farishtalar bor, qabrdagi mayyitni, o'lgan odamni savol-javob qiladigan farishtalar ham bor. 6-chi qoida, farishtalar bandalar, Allohning bandalari. Ular buyuriladilar, ular qaytariladilar. Alloh taoloning demak buyruqlarini ular bajarishadi, qaytargan ishlardan qaytishadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlarida fayu'maru bi arba'i kalimatin deyildi. Farishtaga o'sha embrionga, uning taqdiriga bog'liq 4 so'zga buyuriladi. Farishtalarning amallari Alloh taologa ibodat qilish va unga to'at qilishdir. Alloh taolo aytadi: "Yusabbihuna layla wan nahara la yafturun." Ular kecha-yu kunduz Alloh taoloni poklashadi, Alloh taologa tasbih aytishadi va bo'shashmaydi dedi. Yana Alloh taolo aytadi: "Wa man 'indahu la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa la yastahsirun." Uning huzuridagi farishtalar Allohga ibodat qilishdan takabbur qilmaydilar va malollanmaydilar deydi. Yana Alloh taolo aytadi: "La ya'sunalloha ma amarahum va yaf'aluna ma yu'marun." Ular Alloh taolo buyurgan farmonlariga isyon qilmaydilar, osiylik qilmaydilar va ular buyuriladigan narsalarni bajaradilar, qiladilar. 7-chi foyda, qazo qadarga iymon keltirish vojib, farzdir. Alloh taolo aytadi: "Inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar." Biz har bir narsani taqdir bilan yaratganmiz deydi. Yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hozirgi hadisdagi so'zlari "Wa yu'maru bi katbi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi", ya'ni o'sha embrionga tegishli bo'lgan 4 kalimaga farishta buyuriladi, undan keyin aytildi rizqini yozishga, shunday ketgan. Demak, har bir ish yozilgan, u hal qilingan, bo'ldi, bitgan. Taqdirni 4 martabasi bor, bunga Qur'on va sunnatdagi dalillar dalolat ko'rsatgan, ulamolar bularni bayon etib, tartiblab berganlar. Birinchi taqdirning martabasi, Alloh taolo barcha narsalarni, mavjudotni, bo'ladigan narsalarni hammasini bilgan. Yo'q narsalarni hammasini bilgan. Bo'lishligi mumkin bo'lgan narsalarning barchasini bilgan va bo'lishligi mumkin bo'lmagan, mustahil bo'lgan, muhol bo'lgan narsalarni ham bilgan. Alloh taolo bu narsalarni hammasini bilishligi, ya'ni ilman hammasini bilib olgan. Shuning uchun Alloh taolo nima bo'lganini biladi va nima bo'lishligini biladi va bo'lmagan narsa agar bo'ladigan bo'lsa yana qanday bo'lishini ham biladi. Bunga dalil Alloh taoloning so'zi: "Lita'lamu annalloha ala kulli shay'in qodirun va annalloha qad ahata bi kulli shay'in 'ilma." Alloh barcha narsalarga qudratli ekanini bilishinglar uchun va hamda barcha narsalarni ilmiy tomondan ilman egallab olganini bilishinglar uchun 7 osmon, shuningdek shu kabi yerlarni yaratdi deydi. Sahihayinda kelgan hadisda Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhumadan u kishi aytadilarki, "Su'ila an-nabiy sallallohu alayhi va sallam an avladil mushrikin va qala Allohu a'lamu bima kanu amilin." Dedilar.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den müşriklerinin farzandları qayerda bo'ladi deb so'rashganda, ular qanday nima amal qiladigan bo'lishini agar tirik qolganida Alloh taolo yaxshiroq bilgan dedi. Ular agar hayot ko'rganda qanday amal qilmoqchi bo'lishini Alloh taolo yaxshi bilgan dedilar. Ikkinchi taqdirning martabasi Alloh taolo barcha narsalarni qiyomatgacha nima bo'lsa hammasini yozib qo'ygan. Alloh taolo aytadi: "Alam ta'lam anna Alloh ya'lamu ma fi as-samai wal ard inna zalika fi kitab inna zalika 'ala Alloh yasir." Ey payg'ambar, Alloh osmon yerdagi narsalarni bilishini, bu narsalarni hammasi Lavhul Mahfuzda yozib qo'yilganligini bilmadingizmi?" dedi. Bu narsalarning hammasi Allohga osondir dedi. Yana Alloh taolo aytadi: "Va kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Biz barcha narsalarni Lavhul Mahfuzda belgilab va tafsir yozib qo'yganmiz dedi. Sunnatda kelgan Abdulloh ibn Amr ibn al-As'ning hadislari, bu hadisda Alloh subhanahu va taolo xalqlarning taqdirini osmonu yerni yaratishdan 50 ming yil oldin yozib qo'ygan. Uchinchi taqdirning martabasi Alloh taoloning mashiyati, ixtiyori. Alloh taolo iroda qilgan narsa bo'ladi, iroda qilmagan, xohlamagan narsa bo'lmaydi. Alloh taolo aytadi: "Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Uning ishi bir narsani bo'ldirmoqchi bo'lsa, yaratmoqchi bo'lsa, nima deydi? Bo'l deydi, bo'ldi, bo'ladi u. Ishi shu, farmoni shu. Yana Alloh taolo aytadi: "Va ma tasha'una illa an yasha Allohu robbul alamin." Sizlar faqat Alloh robbul alamin xohlagan narsani xohlaysizlar deydi. Yana Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keltirgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki: "La yaqulanna ahadukum Allohumma ighfirli in shi'at, Allohumma arhamni in shi'at, liya'zim fi ad-du'a'i fa inna Alloha sani'u ma sha'a la mukriha lahu." Sizlarning birontangiz: "Ey Alloh, xohlasang meni kechirgin, ey Alloh, meni xohlasang rahm qilgin" deb aytmasin. Duo qiladigan bo'lsa, duosida azmu qaror bilan, mustahkamlik bilan qattiq turib duo qilsin. Chunki Alloh taolo o'zi istagan narsani qiladi. Alloh taolo majbur qilmaydi dedi. 4-chi taqdirning martabasi Alloh subhanahu va taolo barcha narsalarni yaratib qo'ygan, barcha narsalarni Alloh taolo paydo qilgan. Yaratgan narsalarga Alloh taolo to'la qudratli zotdir. Alloh subhanahu va taolo har bir qiluvchi insonni va uning amallarini, har bir harakat qiluvchini va uning harakatlarini, har bir sokin turgan insonni va uni tinch turishni hamma holatini Alloh taolo yaratuvchidir. Alloh taolo aytadi: "Allohu xoliqu kulli shay'in va huwa ala kulli shay'in vakil." Alloh barcha narsalarning yaratuvchisidir. U barcha narsalarga vakil, homiy va hamda saqlaguvchidir. Yana Alloh taolo aytadi: "Vallohu xalaqakum va ma ta'malun." Alloh sizlarni ham va sizlar qilayotgan amallarni ham yaratuvchidir. Imom Buxoriy sahihlarida keltirgan hadisda Imron ibn Husayn radhiyallohu anhumadan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Kanallohu va lam yakun shay'un g'ayruhu va kana arshuhu ala al-ma'i va kataba fi adh-dhikri kulla shay'in va xalaqa as-samawati val-ardha." Allohdan o'zga biron bir narsa bo'lmagan. O'shanda Allohning arshi suvning ustida bo'lgan va zikrda Lavhul Mahfuzda Alloh taolo barcha narsalarni yozib qo'ygan va osmonlaru yerni yaratgan dedilar. 8-chi foyda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlarida: "Va yu'maru bi katbi arba'i kalimatin." 4 kalimani yozishga buyuriladi farishta. Bu yozishlik umrida bo'ladigan narsalarga tegishli bo'lgan taqdirul umri, taqdirot deb aytiladi. Bu taqdirning qismlari 4 bo'ladi. Birinchisi, demak, umumiy taqdir. Alloh taolo barcha narsalarning parvardigori, barcha narsalarni taqdirlab qo'ygan. Barcha narsalarni Alloh taolo azalda bildi
va uni lavhul mahfuzda yozib qo'ydi. Bunga bu turdagi taqdirga dalolat etadigan dalillar juda ham ko'p. Shulardan ayrimlari alam ta'lam annalloha ya'lamu ma fis sama'i wal ard inna zalika fi kitab inna zalika 'ala allohi yasir. Ey payg'ambar, Alloh bu osmon va yerdagi narsalarni, bor narsani bilishini bilmadingizmi? Bu narsalarning barchasi lavhul mahfuzda yozilgandir, bitib qo'yilgandir. Bu narsa Allohga osondir deb aytdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kataballohu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa samawati wal arda bi 50,000 sana." Alloh taolo makhluqlarni taqdirini osmon va yerlarni yaratishdan 50,000 yil ilgari yozib qo'ygandir dedilar. Ikkinchi taqdir bu insonning umrida bo'ladigan taqdir. Bu narsa yozib qo'yilgan. Inson onasini qornida bo'lganda yozib qo'yiladi. Hadisda keldi, unga farishta yuboriladi, to'rt narsani yozishlikka farishta buyuriladi. Bu hozirgi hadisda keldi. Tarjimasini aytib berdik. Bu taqdir lavhul mahfuzda bo'lgan taqdirdan boshqacha. Umrda bo'ladigan taqdiri o'zgartirishni, o'chirishni qabul qiladi. Ya'ni o'zgartiriladi, o'chiriladi. Lekin lavhul mahfuzdagi narsa umuman o'zgarmaydi, o'zgartirilmaydi. Shu ma'nodaki Alloh taolo lavhul mahfuzda yozib qo'ygan narsa o'chirilmaydi, o'zgartirilmaydi. Alloh taolo aytadi: "Yamhullohu ma yasha'u va yuthbit va 'indahu ummul kitob." Alloh xohlagan narsasini o'chirib tashlaydi va xohlagan narsasini qoldiradi, ustuvor qiladi deydi. Va uning huzurida ummul kitob, lavhul mahfuz Allohning huzuridadir. U o'zgarmas kitob. Sheyx Sa'di aytadiki, "Yamhullohu ma yasha'u va yuthbit." Alloh xohlagan narsasini o'chiradi va xohlaganini qoldiradi degan so'z Alloh taolo xohlagan, ya'ni taqdirotni Alloh taolo o'chirib tashlaydi va xohlaganini qoldiradi. Bu o'chirishlik va qoldirish ilmida avvalda azalda bilgan va qalami bilan yozib qo'ygan narsadan boshqa deydi. Bu lavhul mahfuzdagi narsa hech qachon o'zgartirish yoki o'rnini almashtirishni qabul qilmaydi. O'zgartirilmaydi, almashmaydi. Chunki bu muholdir. Alloh taoloning ilmida noqislik yoki xalal bo'lishligi muhol narsa. Hech qachon bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo aytadiki, "Va indahu ummul kitob", uning huzuridadir ummul kitob, lavhul mahfuz. Hamma narsa, barcha narsa faqat shunga qaytadi. U aslidir. Qolganlari uning far'lari, uning shoxlari o'shanga tobeadir. O'zgarish, o'rni almashishligi umrdagi holatda bo'ladi. Demak, inson duo qiladi, boshqa qiladi, o'sha sabab bo'ladi. Lavhul mahfuzdagi narsa hech qachon o'zgarmaydi. Shuning uchun Umar radhiyallohu anhu aytarkanlarki, "Allohumma in kunta katabtani shaqiyan famhuni va kutubni sa'ida" degan ekan. "Ey Alloh, agar meni badbaxt qilib yozib qo'ygan bo'lsang, meni o'chirib baxtli qilib yozib qo'ygan" degan ekan. Bundan maqsad farishtalarning sahifalaridagi narsalar, o'shani yozish. Lekin lavhul mahfuzdagi narsa hech qachon o'zgarmaydi. Uchinchisi, bir yilda bo'ladigan taqdir. Mana shu yil nima bo'ladi? Bu har yili Qadr kechasida bo'ladigan taqdir. Bunga dalolat etadigan oyat Alloh taolo aytadi: "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Ya'ni o'sha Qadr kechasida hikmatli ishlarning barchasi hal qilinadi, yechiladi, farmon beriladi. Mana shu yil nima bo'ladi? Alloh taolo shu kecha hal qiladi. To'rtinchisi, bu kundalik bo'ladigan taqdir. Bunga dalolat etadigan narsa kulla yawmin huwa fi sha'n. Alloh taolo har kuni bir ish amaldadir. Buning tafsiri husida kelgan, Alloh taoloning ishi u xohlagan kishini izzatli qiladi. Xohlagan kishini izzatli qiladi, xor qiladi, ko'taradi, pasaytiradi, beradi, qaytaradi, boy qiladi, kambag'al qiladi, kuldiradi, yig'latadi, o'ldiradi, tiriltiradi, bundan boshqa amal. Har kuni bu Alloh taoloning ishi shu ekan. 9-inchisi, solih amal qilishlikka va hamda solih amallarni ko'paytirishga targ'ib bor. Chunki inson o'limi qachon kelishini bilmaydi. Alloh taolo aytadi: "Vasari'u ila mag'firatin min robbikum va jannatin 'arduha as-samawati wal ard." Robbinglardan bo'lgan mag'firatga
va hamda yeni osmonlar u yerlardek bo'lgan jannatga shoshilinglar. Yana Alloh taolo aytadi: "Sabiqu ila mag'firatin min robbikum." Robbinglar tomonidan bo'lgan mag'firatga shoshilinglar. 10-si Alloh taologa tavakkul qilish. Kambag'allikdan inson qo'rqmasligi, chunki rizq yozib qo'yilgan. 11-si insonlar ikki qismga bo'linadilar. 3-si yo'q, baxtli bo'ladi, baxtsiz bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Fariqun fil jannati va fariqun fis sa'ir." Bir guruh jannatda bo'lsa, yana bir guruh do'zaxdadir deydi. Alloh taolo aytadi: "Fa ammal ladina shaqu fa fil nari lahum fiha zafirun va shahid." Endi badbaxt bo'lgan kimsalarchi, ular do'zaxda qoladilar. Ularning oh-vohlari, faryodlari eshitilib turadi. Ular oh-voh faryod qiladilar. Yana Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Va ammal ladina su'idu fa fil jannati xolidin fiha." Ammo baxtli bo'lgan zotlar esa insonlar, ular jannatda bo'ladilar, jannatda abadiy qoladilar. 12-si amallar oxiriga qarab turib hisobga olinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Innamal a'malu bil khawatim." Amallar faqatgina nihoyasiga qaraladi. Har bir inson, har bir musulmon albatta ichki dunyosini poklab yurishlikka haris bo'lish kerak. Tashqi dunyoingizni qanday poklasangiz, o'zingizga qarasangiz, zinat bersangiz, ichingizni ham xuddi shunday tozalab, poklab, ichingizga zinat berishingiz vojib ekan. 13-chi foyda: ma'siyatdan, gunohlardan hushyor bo'lish kerak, uzoq bo'lish kerak. Xossatan odamlar ko'rmaydigan yashirin gunohlardan saqlanish kerak. 14-chisi inson o'zining solih amalidan aldanib qolishdan hushyor bo'lish kerak. Jihodidan aldanib qolmaslik kerak bo'ladi. 15-chi foydasi: insonga, bandaga jannat juda ham yaqindir. Shuningdek, do'zax ham bandaga juda ham yaqin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki: "Innal jannata aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi va an-nar mithla zalik." Albatta, jannat sizlarning bittalaringizga oyoq kiyimini ipidan ham yaqindir dedilar. Do'zax ham xuddi shunday deb aytganlar. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Alloh taolo eshitganlarimizga amal qilishni o'zi nasib aylasin.